Bugun keting menda so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yuragim sezdi bugun xiyonatingni. Ko'zlarim ko'rdi bugun yolg'onlaringni. Inson nimaga sevar va nimalarga erishar, vaholanki va'dalar berayotgan lablar aldar. Muhabbatga ishontirishga undar. Nima o'zi muhabbat, baxtmi yoki razolat? Qani kim javob berar? Agarda sevganingga qilganingda tunda qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat, so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab, tun esa o'tadi go'yoki asr, lekin qiladi sabr. Yuragim sezdi bugun xiyonatingni. Ko'zlarim ko'rdi bugun yolg'onlaringni. Bilaman, bugun keting menda so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, uni ketadi qaytmaydi hech. Menga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, uni ketadi qaytmaydi hech. Menga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Ot tong minglab azoblar chekib o'tdun, badani butun, lekin yuragida qon. So'ngra esi berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq. Qiz esa allo deya javob, nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob? Axir xiyonat deganlari shu emasmi? Axir hammasi shundan boshlanmasmidi?